Musulmonlar Makkada la ilaha illalloh deb qo'ygani uchun Habasistonga ketishlikka majbur bo'lishdi. Haq kalimani aytgani uchun yurtidan quvilishdi. Gohida kishi iymonida, islomida, e'tiqodida sobit tursa, qiyinchiliklarga duch keladi. Nima uchun? Axir Allohda aytganini qilsa mashaqqatga qolish kerakmi? Axir bular Allohning toati dedi-yu. Masalan, bir odam aroq savdosini qilardi yoki boshqa bir harom tijoratni qilardi. Eshitdi, o'qidi, qarasa qilayotgan ishi Allohga xush kelmas ekan. To'xtatdi harom tijoratni, tavba qildi, yig'ishtirdi bu tijoratni. Birdan daromad yo'qolib ketdi. Chunki haromning orqasidan yaxshi pul kelyotgandi, shart to'xtab qoldi. Allohning aytganini qilib, haromdan uzoq bo'lsa, boshqa tomondan ishi yurishib ketmasdan nima bo'ldi? Orqaga ketdi. Bo'ladi shu narsa. Bo'ladi-yu. Odamlar shu bir harom ishni qilsa, harom ishni shart to'xtatib qo'ysalar, orqasidan katta bir daromad, katta bir mablag' kelishligini kutishadi. Shoshib ketadi. Mana bo'lmayapti-yu deydi. Mana xo'p tashladim, protsentga pul olmadim. Mana ishni qo'ydim sen aytgandek oshna. Bo'lmayapti-yu deydi. Yo'q. Endi mana bo'lmayapti-yu deydi. Nima deymiz? Nima deymiz shu odamga? Zarar ko'radi, foydadan qoladi. Nima uchun Alloh taolo itoatga egilgan, Allohning hukmiga bo'ysungan odamni bu narsa bilan bir imtihonga solib, qiyinchilikka soladi? Nimaga? Javob juda ham oddiy birodarlar. Biz qaysi hovlidamiz? Imtihon hovlisidamiz. Mashaqqat, mehnat hovlisidamiz. Alloh taolo Allohning toatini, narxini to'lashimizni xohlaydi. Biz bergan narx qanchalik qimmat, qanchalik og'ir bo'lsa, qiyomatda manzilatimiz, darajamiz shunchalik baland bo'ladi. Ana shu insonlarni bergan narxiga, to'lagan puliga, qilgan xizmatiga yarasha jannatdagi darajasi belgilanadi. Aroqni tark qilganligi uchun savdosini shart Alloh taolo boshqa tomondan boy qilib qo'yishi mumkin edi ishini yurgizib. Ammo unda bu odam toatning narxini to'lamagan bo'lar edi. Diqqat qiling. Ramazonda ro'za tutasiz, issiq kunlarda tutasiz, chanqaysiz. Chanqayapsiz. Yana bitta odam boshqa yerda u ro'za tutmaydi, suv yo'qligidan u ham chanqayapti. U ham suvsizlikdan qiynalanyapti, ro'za tutgan odam ham suvsizlikdan qiynalanyapti. Qaysinisini qiyinchiligi uni ruhiga, qalbiga xotirjamlik, xursandchilik beradi? Nima uchun? Kim uchun qiynalanyapti? Yana nimasi zo'r? Suv bor oldida. Nariga shart ichib yuboradi bo'lsa, bu ham chanqayapti, bu ham chanqayapti. Ammo kim uchun mashaqqat chekayotgani, nima uchun qiynalayotganligini fikr qilib his qilsa, Allohning huzurida manzilatim ko'tarilyapti shu narsa bilan. Alloh meni shu uchun yaxshi ko'ryapti deydi-da, boyagi chanqashligi huzur bag'ishlamaydimi? Endi qarang, harom tijoratni qo'ygan odam Allohning itoatini oluvdi, qiyinchilikka qoldi. Bir fikr qilib ko'rsin-da, kim uchun mashaqqat chekyapti? Nima uchun? Mana shu narsa uni narxini, Allohning huzuridagi manzilatini ko'taradi. Birodarlar, sahobalarga nimaga bu mashaqqatlar yetdi? Nimaga o'zini yuzida turib azobga qolishdi? Nimaga chiqib ketishga majbur bo'ldi? Alloh qodir emasmidi Abu Jahlni shart yo'q qilib qo'yishga? Abu Lahabni shunday shol qilib uyga o'tkazib qo'yishga qodir emasmidi? Nimaga Alloh taolo kofirlarga musulmonlarni azoblashlikka imkon berdi? Kishi mustaqim bo'lganligi uchun mashaqqatga duch keladi. Ona ishni qilib bo'lmaydi, mana ishni qilib bo'lmaydi, mana tijorat harom, mana joyga borib o'tirib bo'lmaydi, ishsiz qoladi. Cho'ntagida bir tiz pulsiz qolgan kunlari bo'ladi. Axir Allohga tavakkal qilsang, seni hamma muammoing meni zimmamga demaganmidi Parvardigorimiz? Nimaga yo'q? Nimaga ish yurishmayapti? Birodarlar, bularda javobi bitta. Bu imtihon bor. Lekin bu imtihon uzoq davom etmaydi. Bu imtihon uzoq davom etmaydi. Lekin shu imtihonga duch kelmay ilojimiz yo'q. Yubtalal mar'u ala qadari dinihi degan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Kishi iymonidagi salobat, iymonidagi quvvatga yarasha imtihonga duch keladi. Iymoni qanchalik quvvatli, salobatli bo'lsa, imtihon shunga yarasha bo'ladi. Agar boshqacha bo'lsa, imtihon ham boshqacha keladi. Siz Sizni ishingiz yurishmayotganligi sizga imtihon bo'lyaptimi? Demak, shunga loyiqsiz. Kimga Alloh taolo dard berdi? Demak, shunga loyiq. Bu bari nima? Sinov, imtihon. Alif lam mim ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Alloh taolo aytadi, alif lam mim, odamlar iymon keltirdik deyishlari bilangina imtihon qilinmagan hollarida tashlab qo'yilishlarini o'yladilarmi? Va laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna Allohu allazina sadaqu va la ya'lamanna al-kadhibin. Bu imtihon, sinov nima uchun? Faraz qiling, ikkita odam bir xil aroq tijoratini tashadi. Ikkalasi ham qiynalanyapti. Qaysinisi iymonida, tavbasida sodiq, bilasizmi? Mana shu mashaqqatda oxirigacha sabr qilganlari. Kimisidir sabr qilmaydi, shak yana shu harom tijoratiga qaytib oladi. Holbuki biz ulardan avvalgi iymon keltirgan barcha kishilarni imtihon qilgan edik-ku. Bas shu imtihon vositasida Alloh albatta rost so'zlagan kishilarni ham, yolg'onchi kimsalarni ham aniq bilur. Shu mashaqqat keladi, ishing yurishmaganda ham, kambag'al bo'lib ketganingda ham ibodatingdan qolmadingmi? Och qolib ketsang ham harom narsaga qo'lingni urmadingmi? Demak, sen sinovdan o'tding. Seni manzilating ko'tariladi Allohning huzurida. Shuning uchun ish yurishmayotgan ukalar, qarzini uzolmayotgan birodarlar, bularni bari nima ekan? Sinov ekan. Sinov abadiy bo'lmaydi. U sinov bir kunlik, 10 kunlik, 5 kunlik tugaydi. Faqat mana shu sinovda oyoqlarimiz toyilib ketmasin.